Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimiz boshlaymiz. Bugungi videoda oshxona mebelini ko'ryapsizlar, kuxning garniturida o'rnatilgan joydan o'rnatilgan variantini video obzor qilib beramiz. Video davomida necha metr bo'ldi, qanaqa materiali, qanaqa obshiy narxi necha pul, hammasini bilib olasizlar. Qani bo'lmasa videoga ketdik. Obunachilar, mebelimiz obzorini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, burchakli joyga, kichkinagina domga qilingan. Birinchi adresini aytsak, Andijon shahri, Eski shaharga Devonovoy masjidini to'g'risidagi 4 etajli domlar bor, 5 etajli domlar bor. Shuni birinchi etajiga o'rnatib berdik. Xo'p. Obunachilar, birinchi razmerdan boshlaydigan bo'lsak, bu tomonimiz 1,5 metr, shu chekadan devorgacha. Bu tomonimiz 1,85 chekadan mana shu joygacha. Bu joy xalidenlikda o'rni joylashuvini eshitdinglar. Rabochiy stol, gazli plita, vitishka, yana rabochiy stol mo'yka bilan tugatilgan. Endi ixchamgina, kichkinagina, qulaygina qilib yasab berdik. Endi xonasidan kelib chiqqan holatda juda ham chiroyli, qulay bo'ldi. Shu kichkina joyga mo'ykani ham, gazni ham, vitishkani ham, duxovkaga ham joy qilindi, xalidenlik ham sig'dirildi. Xudo xolasa, ixchamgina yaxshi varianti bo'ldi. Mebelimiz materiallari akrildan qilingan, korpusiga rossiyskiy laminat ishlatilgan, fasadiga akril ishlatilgan, orqasiga kafel qilib berganmiz, stolining ustiga rossiyskiy stalishnisi qo'yilgan, rossiyskiy yaxshi varianti, Toshkent Andijon stalishnisi emas. Xo'p, ruchkalari yaxshidan qo'yildi, qirg'oqlari germanskiy stanoyda qilindi, ko'chmaydi, suv o'tmaydigan. Keyin oshxonalarimiz ham vakuumli variantidan qo'yilgan, mana qo'yib yuborsa o'zini o'zi yopaveradigan. Har bitta mebelimizni chokilariga bunaqangi temirlarni, alyuminlarni qo'yib qilindi. Bularni ichi germetiklab, suv o'tmaydigan qilib, xudo xolasa chiroyli qilingan. Hozir gaz piltasi bilan muykasini ham germetiklab bostirib qo'ydik. Germetik qotgandan keyin rezinka bo'lib qoladi, ancha-muncha suv o'tmaydigan bo'lib qoladi. Xalidenlikni razmerini bilib turib, xalidenlik tepasiga ham bitta shkaf qilib berildi. Eng tepasida plafonlari hozir yonadi. Uni hali ulatgani yo'q. Hozir ustanovkani tugadik. Elektrik kirib ulaversa, o'sha svetlari ham yonadi. Xo'p. Bu mebelimizda obunachilar narxini hozir aytaman. Moykasi, gazi, vitishkasini uyda egasi o'zi oldi. Biz mebel bilan birga bitta sushilkasini qo'yib berdik mana. Endi qo'shimcha narsalarni aytayapman. Bitta suv shilkasini biz qo'yib berdik, xolos. Moykasini ham o'zi olib berdi, yaxshisidan tanlab, gazi, vitishkasini ham o'zi tanlab olib berdi. Hozir ustanovkaga kelganda o'rnini kesib, joylab tushirib berdik. Bitta santexnik kirib, issiq suv, sovuq suv kanalizatsiyasini ulab qo'ysa, gazni shlangasini ulab qo'ysa, vitishkani ulasa, shu montaj ishlari qoldi. Bu yog'i tayyor holatga keldi. Shaytonga qo'yib, eshiklar, ligirovka hamma yog'ini chiroyli qilib keltirildi. Xo'p, obunachilar, endi buni narxiga keladigan bo'lsak, 1 metrini 2 million 300 ming so'mdan gaplashganmiz. Baladlik 220 varianti. Sizlarga ham kerak bo'lsa, shunaqa narxda qilib bera olamiz. Orqa endi bu narxda ichiga kiradigan narsalar, mebeli, kafeli, plafonlari kiradi. Bitta sushilkasini alohida hisoblangan 250 ming so'mga. Keyin shu Andijonni chekarog'idan Andijon shahrining ichiga olib kelib, dastavkalari ham shu narxda ichiga kirib ketgan. Jami narxi 7 million 800 ming so'mda atrofida bo'lgan. Keyin e'tibor berib qo'yasizlar, bu narxda ichiga gaz ham, muykasi kirmaydi. Uy egasi o'zidan bo'ldi. Bu narxda ichiga dastavka, ustanovka, mebel, bitta sushilka kiradi. Keyin bu yaxshi narx bo'lgani uchun haligi oddiy prostoy varianti emas mebelimiz. Oshxonalari ham yaxshi, qirg'oqlari ko'chmaydigan, kafellari ham ichida yaxshi proshni variant qilindi. Shuning uchun endi oshxonasi oddiylashsa, ichlarini torroq yasalsa, rossiyskiy laminat emas, Toshkent laminat ishlatilsa, pullari yana ham arzonroq bo'ladi. Bu mijozimiz uni xolamadi, yaxshi narsa qilib bering degan uchun shunaqa summada kelishilgan. Ekranga yozilayotgan nomerlarga bemalol murojaat qila olasizlar, obunachilar.
Shunga o'xshagan joylar bo'lsa, xizmatlarimiz qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar, yasab chiroyli qilib, ustanovkalari bilan birga qilib beramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.